kompakt ne, ücret ne, variant ne, katajımızdan bugün sizlere reklamasını vermekçimiz. Bu uyumuzda Sergeli Tumani, Polivoy, Savatçı mahallesinde joylashgan. Orientirimiz aeroportda yonidagi mahalle bo'ldi. Mahallamız judayam fayzli ve judayam tinch mahalle. Uyumuz atrofda maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket, hamma sharoitlar bor. Masjidga ham yaqin joyda joylashgan. Bu uyumuz tupik ko'chada joylashgan. Bu uyumuz 1-2 sotix 4ta xonadan iborat. Bu yerda mashina uchun alohida darvoza xona va paradni eshigi o'rnatilgan. Hozir endi men sizlarga hovlimizni ko'rsatib o'taman. Hovlimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda darvoza xonamiz joylashgan. Bu yerga bemalol bitta katta mashina sig'adi. Uyimizdagi chiroyli qilib mana shunaqa naves qilingan. Binoimiz 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Uyimizning fasadi va devorlariga chiroyli qilib traversin ishlatilgan. Mana shu burchagimizni xohishingizga qarab letni kuxna qilib foydalansangiz bo'ladi. Hovlimizga mana shunaqa chiroyli qilib burushchatka va bu yerga zelenoy zona qilingan. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet, kabelni, televizor, hamma sharoitlar bor. Bu uyimizda yangi qurilgan, hali hech kim yashamagan. Hozir endi men sizlarga binoyimizni ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan bu yerda koridorimiz joylashgan. Hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek razdelni faqat koridor orqali kiriladi. Bu yerdan ikkinchi qavatga ham chiqsa bo'ladi. Ikkinchi qavatga chiqishdan oldin men sizlarga birinchi qavatimizdagi xonalarni ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizdan o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilingan. Uyimizdan hamma mebel texnikalari qoladi. Mana shu ko'rib turgan hamma mebel texnikalari qoladi. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat, oshxona va sanuzellarimizga kafil qilingan. Birinchi qavatimizni to'liq iliq pol qilingan, ikkinchi qavatimizni faqat koridor qismi va sanuzel qismini o'zi iliq pol qilingan. Bu yerda zinamizdan tagidan unumli foydalanib, birinchi qavatimiz uchun obshiy sanuzelimiz joylashgan. Bu sanuzelimizga sifatli sanuzel jihozlari va chiroyli qilib kafil ishlatilgan. Binoyimizga kirishimiz bilan to'g'rimizda bo'lsa zal joylashgan. Uyimizni chiroyli qilib yevro remont qilingan, devorlarimizga sifatli moyishiy aboylar yopishtirilgan. Mashinaga ko'zni charchatmaydigan yorqin ranglar ko'proq ishlatilgan. Hozir endi men sizlarga ikkinchi qavatimizdagi xonalarni ham ko'rsatib o'taman. İkinci qavatimizga chiqishimiz bilan bu yerda kichkina koridorimiz joylashgan. İkinci qavatimizdagi xonalarni ham hammasi razdelni faqat mana shu koridorimiz orqali kiriladi. İkinci qavatga chiqishimiz bilan o'ng tomonimizda roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Uyimizni ko'rib turganingizdek to'liq jihozlangan. Uyimizning hamma xonalariga sifatli romlar bilan birgalikda xavfsizlik panjirlari ham o'rnatilgan. Bu yerda ikkinchi qavatimiz uchun obshiy sanuzelimiz joylashgan. Bu sanuzelimizning devorlariga ham chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Bu yerda bo'lsa detskaya spalniyamiz joylashgan. Tayyor stroyni mebellar o'rnatilgan. Uyimizni isitish uchun iliq pol bilan birgalikda sifatli radiatorlarni ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ham detskaya spalniyamiz joylashgan. O'g'il bola va qiz bola qilib ajratib qo'ysangiz ham bo'ladi. Bu xonamizda ham stroyni mebellar o'rnatilgan. Juda ham fayzli xonadon, kompaktni, byudjetni, kottej qidirib o'tganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Bu uyimizga yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.